Yo'llarda transport vositalarining oqimining kuchayishi bizni yanada ehtiyotkorroq, hushyorroq bo'lishimizni talab etmoqda. Avtomobil haydovchilarini tayyorlash sifatini yaxshilash, ish faoliyati davomida haydovchilarning malakasini oshirib borish, ularni nazorat qilish tizimini takomillashtirish masalalari ham alohida e'tiborga molik masaladir. Yo'l harakati xavfsizligini ta'minlashga qaratilgan choralar qanchalik kuchaytirilmasin, baribir yo'llar tasodiflardan xoli emas. To'g'ri, sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari avvalgi yillarga nisbatan birmuncha kamaygan, biroq inson hayotiga tug'ilgan xavf bitta bo'lsa ham ko'p. Yo'l qoidasi ko'rsatuvining navbatdagi sonida viloyatimiz hududida sodir etilgan yo'l transport hodisalari, ularning kelib chiqish omillari haqida so'z yuritamiz. Hayotimizning eng asosiy kafolatlaridan biri bu qonun qoidalardir. Bizning haq-huquqlarimiz va majburiyatlarimiz qonunlarimizda qat'iy belgilab qo'yilgan. Demakki, qonun qoidalari bizning hayotimiz xavfsizligi uchun muhimdir. Shunday bo'lsa-da, negadir ba'zi bir insonlar borki, bunga befarqlikcha qarashadi yoki unga umuman amal qilishmaydi. March 9, 2022. Islom Karimov, Sharof Rashidov va Mustaqillik ko'chalari kesishgan chorrahada 2-darajali yo'ldan harakatlanib kelayotgan transport vositasi haydovchisi yo'l belgisiga amal qilmasdan asosiy yo'lda harakatlanib kelayotgan transport vositasining yo'liga chiqib ketishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Baxtli tasodif bilan insonlarga jiddiy tan jarohati yetmagan. Ayni davrda mamlakatimiz miqyosida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash barobarida fuqarolarning hayoti va salomatligini muhofaza qilish, avtotransport vositalari egalarini mas'uliyatini oshirish, fuqarolarning yo'llarda xavfsizlik qoidalariga o'rgatish, yo'l transport hodisalari hamda ularda jabrlanganlarning sonini kamaytirishni ko'zlab turli targ'ibot va tashviqot ishlari olib borilmoqda. Ashinalisi olib borilayotgan targ'ibot ishlariga qaramasdan yo'llarda yo'l transport hodisalarining soni hamon yuqoriligicha qolmoqda. Ta'kidlash o'rinliki, yo'l transport hodisasi bu tasodifiy hodisa emas. Yil boshidan buyon viloyatimiz ko'chalarida o'nlab, mamlakat miqyosida oladigan bo'lsak, yiliga minglab begunoh kishilar hayotdan bevaqt ko'z yummoqdalar. Navbatdagi yo'l transport hodisasi ham joriy yilning 9-mart kuni Sharof Rashidov tumani Toshkentlik mahallasi Toshkentlik ko'chasining 2-kilometrida ikkita transport vositasi ishtirokida sodir bo'lgan. Yo'l transport hodisasi natijasida haydovchilar tan jarohatlari olishmagan, biroq transport vositalari jiddiy moddiy zarar ko'rgan. Dastlabki surishtiruvlarga ko'ra, Nexia 3 rusumli transport vositasi haydovchisi spirtli mahsulot ta'sirida mast holatda bo'lgan. Hozirda Sharof Rashidov tumani ichki ishlar bo'limi yo'l harakati xavfsizligi bo'linmasi tomonidan surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Bugungi kunda ayrim ota-onalarimizning o'z farzandlarining xavfsizligi, e'tiborsizligi oqibatida voyaga yetmagan bolalar bilan bog'liq ko'pgina noxush hodisalar sodir etilmoqda. Zardo'r tumanida sodir etilgan yo'l transport hodisasida umumta'lim maktabining 2-sinf o'quvchisi yo'lning maxsus trotuaridan harakatlanmasdan harakatlanib kelayotgan transport vositasining yo'liga to'satdan chiqib ketishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etilgan. March 9, 2022 kuni taxminan soat 10:00 atrofida Zarbdor tumani Toshkentgan qishloq fuqarolar yig'ini shifokorlar ko'chasida 1967-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvida bo'lgan Nexia 2 rusumli avtomashinani tegishli hujjatlari bilan Zarbdor tumani Toshkentgan qishloq fuqarolar yig'ini shifokorlar ko'chasida boshqarib ketayotib, haydovchiga nisbatan o'ng tomondan chap tomonga kesib o'tayotgan 2013-yilda tug'ilgan voyaga yetmagan Zarbdor tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 28 sonli maktabning 2-sinf o'quvchisini urib yuborib, yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada piyoda tan jarohati, ya'ni chap oyoq boldir suyagining siljib sinishi tashxisi bilan Zarbdor tumani markaziy kasalxonasiga yotqizilgan.
Aksariyat hollarda haydovchining yo'l harakati qoidalariga rioya etmasligi oqibatida yo'l transport hodisasini sodir etilish holatlariga ko'p guvoh bo'lamiz. Biroq ayrim hollarda nafaqat haydovchining, balki yo'lning nosoz holatga kelib qolganligi oqibatida ham yo'l transport hodisalari sodir etilayotganligini qayd etish lozim. Zafarobod tumanida haydovchining yo'lning nosoz qismiga kelib rul boshqaruvini yo'qotishi oqibatida yo'l transport hodisasi sodir etildi. Yilning 5-mart kuni taxminan soat 22:05lar atrofida Zafarobod tumani hududidan o'tgan 4H1225A Jizzax Chimqo'rg'on avtomobil yo'lining 3-kilometrida 1990-yilda Paxtakor tumani Paxtakor qishloq fuqarolar yig'ini Gulbahor ko'chasida yashovchi haydovchi Lacetti rusumli avtomashinasini Lolazor Zafarobod yo'nalishi bo'ylab harakatlanib ketayotib, rul boshqaruvini yo'qotib, yo'lning chap tomoniga chiqib ketib, ag'darilishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada haydovchi tan jarohati olib, voqea joyida vafot etgan. Avtomashina salonida bo'lgan 1980-yilda tug'ilgan yo'lovchi tan jarohati olib, chap qovurg'alar sinishi tashxisi bilan tuman markaziy kasalxonasiga yotqizilgan. Yo'l harakati qoidalariga amal qilishdan maqsad barcha harakat ishtirokchilarining harakatini tartibga solish hamda ularning xavfsizligini ta'minlashdan iboratdir. Biroq ayrim haydovchilarning yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzishlari nafaqat o'zlari, balki o'zgalarning hayotiga jiddiy xavf solmoqda va ayrim hollarda bu xatti-harakatlar insonlarning bevaqt hayotdan ko'z yumishlari bilan yakun topmoqda. Forish tumanida haydovchi ob-havo sharoitini inobatga olmasdan quvib o'tishi qoidalarini buzish oqibatida yo'l transport hodisasi sodir etildi. Yilning 11-mart kuni soat taxminan 18:30lar atrofida Forish tumani hududidan o'tgan 4P36 avtomobil yo'lining 56-kilometrida Forish Jizzax yo'nalishida 1978-yilda Forish tumani Forish qishloq fuqarolar yig'ini birlashgan qishloqda yashagan fuqaro Nexia 2 rusumli avtomashinasini Jizzax Forish yo'nalishi bo'ylab harakatlanib ketayotib, qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib kelayotgan 1980-yilda Forish tumani Egizbuloq qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro boshqaruvda bo'lgan Captiva rusumli avtomashinasining yo'liga chiqib ketishi natijasida yo'l transport hodisasi sodir etgan. Natijada Nexia 2 rusumli avtotransport vositasida yo'lovchi bo'lib ketayotgan 1991-yilda Sirdaryo viloyati Oqoltin tumani Andijon qishloq fuqarolar yig'inida yashovchi fuqaro bosh miya yopiq jarohati, bosh miya chayqalishi, o'ng yelka sohasi chuqur kesilish jarohati tashxisi bilan tuman kasalxonasiga yotqizilgan. Afsuski, haydovchi bilan bir manzilda yashovchi fuqaro tan jarohati olib, ko'rsatilgan muolajalarga qaramasdan tuman markaziy kasalxonasida vafot etgan. Spirtli ichimlikning 100-150 gram miqdorida iste'mol qilinishi kishining aqliy faoliyatini 15-25% susaytiradi. Uni bunday holati odatda 2 sutkaga qadar saqlanib qoladi. Ma'lumki, aroqning iste'mol qilingan 60-100 grami kishining eshitish va ko'rish qobiliyatini 50% susaytiradi. Tabiiyki, bunday holat baxtsiz hodisa yoki avariya bilan yakun topadi. Bu
Barchamizga ma'lumki, qonunchilikka ko'ra transport vositasini spirtli mahsulot iste'mol qilgan holda, ya'ni mast holatda boshqarish hamda yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy to'xtash ishorasiga bo'ysunmaslik holati yuzasidan haydovchilarga qo'llaniladigan jazo choralari kuchaytirilgan bo'lsa-da, ayrim qo'shtirnoq ichidagi haydovchilar bu xatti-harakatlarning ayanchli yakun topgan holatlardan o'zlariga tegishli xulosa chiqarmasdan bu kabi huquqbuzarlik holatlarini sodir etishlari inson dilini xira qiladi. Forish tumanida xuddi shunday huquqbuzarlik holatlarini sodir etgan haydovchilarga nisbatan sud hukmi o'qildi. Qonunchilikka ko'ra haydovchilarning transport vositalarini alkogolli ichimlikdan, giyohvand modda yoki o'zgacha tarzda mast holda boshqarish uchun ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 131-moddasida javobgarlik belgilangan. Ushbu modda jazo sanksiyasiga 2019-yil 3-dekabrdagi 586-qonun bilan o'zgartirish kiritilib, jazo sanksiyasi og'irlashtirildi va transport vositalarini boshqarish huquqidan 1 yil 6 oydan 3 yilgacha mahrum qilinib, bazaviy hisoblash miqdorining 25 barobar miqdorda jarima jazosi qo'llanilishi belgilandi. Xuddi shunday huquqbuzarlik transport vositalarini boshqarish huquqi bo'lmagan shaxs tomonidan sodir etilgan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorining 40 barobari yoki 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlanishi belgilandi. Bundan tashqari, transport vositalari haydovchilarining alkogolli ichimlikdan giyohvand modda ta'siridan yoki o'zgacha tarzda mastligi yoki mast emasligi belgilangan tartibda aniqlash uchun tekshiruvdan o'tishdan bo'yin tovlashi uchun ham jazo chorasi kuchaytirilib, transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yil 6 oydan 3 yilgacha muddatga mahrum qilinib, bazaviy hisoblash miqdorining 15 barobar miqdorda jarima jazosi qo'llanilishi belgilandi. Bundan tashqari, ichki ishlar xodimining qonuniy talablarini bajarmaslik, ya'ni ma'muriy javobgarlik to'g'risida kodeksning 194-moddasi jazo sanksiyasi ham 2021-yil 5-oktyabrdagi qonun bilan og'irlashtirilib, bazaviy hisoblash miqdorining 1 barobardan 10 barobargacha jarima, ikkinchi qismi esa 12 barobardan 15 barobargacha jarima yoki 15 sutkagacha ma'muriy qamoq jazosi tayinlanishi belgilandi. Ushbu toifadagi ishlar 2022-yil 1-yanvardan hozirgi kungacha qadar jinoyat ishlari bo'yicha Forish tuman sudi tomonidan 10 shaxsga nisbatan ko'rib chiqilib, jazo sanksiyasida belgilangan jarima hamda transport vositalarini boshqarish huquqidan mahrum qilish jazolari tayinlandi. Fuqarolarga ushbu qonun bo'yicha ko'pgina tushuntirishlar olib borilyapti, shu jumladan televideniya, mahalliy matbuot gazetalari hamda veb-saytlarda olib borilganiga qaramasdan ushbu huquqbuzarliklarni sodir etish hozirgi kunga qadar davom etib kelmoqda. Fuqarolarimizdan shu turdagi huquqbuzarliklarni oldini olish maqsadida belgilangan yo'llarda harakatlanish qoidalarini buzmaslik, spirtli ichimlik iste'mol qilgan holda avtomashinani boshqarmaslik, bu nafaqat o'ziga, balki boshqa yo'l transport qatnashchilariga, piyodalarga ham ta'sir qilishi ushbu huquqbuzarliklarni oldini olish bo'yicha ogohlikka chorlab qolaman. Ko'rsatuvimiz davomida namoyish etilgan yo'l transport hodisalari kabi holatlarni oldini olishda targ'ibot va tashviqot ishlarini o'rni katta albatta. Shularni hisobga olgan holda Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan har bir sodir etilgan yo'l transport hodisalarining keng ko'lamli muhokamalari hamda yo'l transport hodisalarini barvaqt oldini olish bo'yicha targ'ibot va tashviqot ishlari olib borilmoqda.
Ma'lumki yo'llarda harakatlanish xavfsizligini ta'minlash ijtimoiy muammolar ichida alohida o'rinda turib, unga iqtisodiy, texnik tashkiliy, huquqiy va boshqa ijtimoiy tadbirlarni kompleks ravishda o'tkazish orqali erishish mumkin. Bugungi kunda sodir etilayotgan yo'l transport hodisalari oqibatida afsuski begunoh insonlarning hayoti fojiali yakun topmoqda. U xoh haydovchi, xoh yo'lovchi yoki piyoda bo'lishdan qat'i nazar, har bir yo'l harakati ishtirokchisi yo'l harakat qoidalariga rioya etsa, yo'llardagi osoyishtalikni saqlashga, baxtsiz hodisalarning oldini olishga o'z hissalarini qo'shgan bo'lishar edi. Zero yo'l qoidasi umr foydasi.